Assalomu alaykum, TikTokdagilar, tuzukmisizlar? Yaxshimisizlar? Sizlarga va'da qilganimday, mana kelyapti. Ukamiz, ham kursdoshimiz Sherali Hasanov bilan ko'rishdik mana. Asobga tegyapti oxirgi vaqtlarda. Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, Ma'ruf akamni подписчиklari, yaxshimisizlar? Bugun biz juda ham chiroyli kun bo'ldi bizga. Anchadan beri, 14 yil, 15 yildan beri ko'rishmagan kursdoshlar ko'rishdik bugun. Juda ham chiroyli vaqt o'tkazdik, maza qildik. To'g'risini aytsam, bunaqa Mahkam kasalxonaga huzur tushib halovatli qolibdi. Bunaqa diydorni pulga sotib bo'lmaydi. Biz bugun shunaqangi diydorni o'zimiz his qildik, yayradik, bolalarcha yayradik bugun o'tirib. Mana endi hozir sekin charchoqdan chiqib O'zi boshlabdi mana keyin. Yo'lga otlandik. Hammaga omad tilayman, baxt tilayman. Ma'ruf akamni подписчиklari, bo'shashmanglar, Ma'ruf akamni ga поддержкада bo'linglar, hamisha sog' salomat bo'linglar. Salomat bo'ling. Mana ham bizni Assalomu alaykum. kursdoshimiz. Qandaysizlar? Mahkammi? Charchamayapsizlarmi? Dalli bo'ychiklar, hammalarga salom. Yo'q. Abon qatga. Salomat bo'linglar.